Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar. Vatan jamoasi 2016 yildan beri ish faoliyatini olib borayotganidan barchalaringizni xabarlaringiz bor. Bir narsani sizlarga mamnuniyat bilan yetkazmoqchiman. Biz Vatan Fly направления sida 3 yildan beri ishlab kelyapmiz. Bu aviabiletlar, JD biletlar va tur paketlar. Bugungi kunga kelib bir narsani yetkazmoqchiman. Bizni субагентский saytimiz mutlaq полный paket tayyor. Субагентский saytimiz degani nima? Aviakassa ochmoqchi bo'lgan do'stlarimizni birgalikda ishlab qolishga chorlab qolamiz. Bu yerda qulaylik tomonlari juda ko'p. Agar sizda o'zbekchasiga МЧЖ deydi, mas'uliyati cheklangan jamiyat, ИП, O, o'shanaqa narsalar sizda bo'lmasa, sizni o'zingizni ism familiyangizga ham личный kabinet ochib bersak bo'ladi. Bu yerda ishlash sistemasi juda oson. Agar siz o'zingizni shaxsiy brendingiz bo'lmasa, sizga logotiplarni yaratishda ham bizni menejerlarimiz, bizni dizayner do'stlarimiz sizga yordam beradi. Bu hozircha mutlaq bepul. Agar kim o'zini shaxsiy biznesini boshlamoqchi bo'lsa, qo'shimcha daromad olmoqchi bo'lsa, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlari orqali kun davomida bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu yerda sizlardan talab qilinadigan narsalar ozgina mehnat и bo'ldi. Kun davomida barchalaringizga yaxshi kayfiyat, yo'lda yuradigan do'stlarimizdan, ona yurtdan uzoqda yurgan do'stlarimizdan o'zlaringizni ehtiyot qilishlaringizni so'rab qolamiz.